Xabaringiz bor, universitetimizning har bir burchagida xuddi shunday registrator ofisiga ko'rsatma belgilari mavjud. Xo'sh, bu nima uchun kerak? Bilamizki, ta'lim, bilim berish, malaka va ko'nikma jarayonlari insonlarni hayotga va mehnatga tayyorlashning asosiy jarayonlaridan biridir. Ushbu jarayonlarda o'ziga yarasha muammolar bor. Bugun shu muammolardan biriga yechim topildi. Termiz Davlat muhandislik va agrotexnologiyalar universitetida talabalar hamda professor-o'qituvchilarning qimmatli vaqtlarini tejash hamda ularga sifatli va tezkor xizmat ko'rsatish maqsadida zarur xizmatlarning yagona darcha tamoyili asosida ta'lim xizmatlari markazi, ya'ni registrator ofisi faoliyati yo'lga qo'yildi. Xo'sh, bu markaz bizga qanday xizmatlarni taklif qiladi? Hozir sizlar bilan xuddi shuni ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Hozir biz registrator ofisi faoliyati haqida qisqacha ma'lumot olish uchun Jo'rabek Avazovga yuzlanamiz. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Bizga registrator ofisi faoliyati haqida qisqacha ma'lumot berib o'ta olasizmi? Albatta. Tashkil etilgan registrator ofisi faoliyati ikkita bo'limdan iborat. Xizmat ko'rsatish va ma'lumotlar bazasi bilan ishlash. Kelgan talabalarimiz elektron navbat orqali navbat oladilar. Navbatda xizmat ko'rsatish bo'limlari sektorlarga bo'lingan. Demak, talabalarga xizmat ko'rsatish, innovatsion ilmiy faoliyat bo'yicha, xalqaro aloqalar bo'yicha, marketing va amaliyot bo'yicha buxgalteriya xizmatlarini foydalanishlari mumkin. Bu har bitta faoliyatni ichida xizmat turlari joylashtirilgan. Demak, bu xizmat turlarini talabalar tanlaganda navbat kelib chiqadi. Navbat asosida bizning mutaxassislarimizga yuzlanishadi. Bu yerda xizmat ko'rsatish bo'limining xodimlari barchasi xizmat ko'rsatish xodimlari talabalarning savollariga yetarlicha javob berishadi. Agar hujjatlarni rasmiylashtirish kerak bo'ladigan bo'lsa, talabalardan hujjatlarni olib qolib, buni ikkinchi bo'lim ma'lumotlar bazasiga uzatadi. Ma'lumotlar bazasi bilan ishlash bo'limida xodimlarimiz ularning kerakli arizalariga, murojaatlariga javoblar yo'llab, talabalarga qaytadan javob berishadi. Ko'rib turganingizdek, universitetimiz talabalari registrator ofisiga tashrif buyurib, o'zlarining muammolariga yechim topishmoqda. Sizlar ham registrator ofisiga tashrif buyuring hamda xizmatlardan foydalaning.